Assalomu alaykum barchaga chorva olami obunachilari hamda bo'g'oz ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan har doimgidek o'zimizni xonadondan sizlar uchun bo'g'oz mollarini chiqarishlikda davom etyapmiz. Hafta kuniga chorshanba 2026-yil 3-iyun sanasida kimga sifati biz bergan ma'lumotlar to'g'ri kelsa 95 li 059 33 36 ga aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, hammasi birinchi qoringa bo'g'oz, yemog'i, ichmog'i, tanijoni sog'ligiga bir haftaga garantiyasini beramiz. Dastavkalari vodiy bo'ylab bесплатно voha tomonlarga kelishilgan holatda. Akalar, kimga sifati biz bergan ma'lumoti to'g'ri kelsa 95 li 059 33 36 ga aloqaga chiqaverasizlar. Sizlarni ko'p kuttirmagan holatda mana shu shvetimizdan ma'lumotini berishlikni boshlayveramiz. Akalar, birinchi qoringa 8 oydan o'tgan bo'g'oz 8 oylikka olaverasizlar. Mana oq quloq, oq tumshuq, kurak tish 4 ta, bo'ylari 1.28 chiqyapti akalar. 1.25 pilusiga olaverasizlar. Mana akalar. 8 oydan o'tgan bo'g'oz 8 oylikka olaverasizlar. Yuvoshligini ham ko'ryapsiz. O'ta yuvosh. Tutaylar 4 joyda. Bitta ham oshiqchasi yo'q. Kinniklargacha bor mana akalar. Mana shu yergacha yelinni soladi. Tuyoqlarga ham bir e'tibor berib qo'yasizlar. Stakan tuyoq. Xudo xolasa mol kichkina mol emas. Sizlarga qanaqa ko'rinyapti bilmadim. Akalar, mol o'ta keng, sifati zo'r narsa. Hop, mana yerda ham ikki boshimiz bor. Bunimizni narxi aka ukalar 38 million so'm, yana kamini qilib beraman. Endi mana yerda yana bitta shvetimiz bor. Bo'ylari 1.20, 6 oylik bo'g'oz. Yuvoshligi o'ta yuvosh akalar. Mana ko'rishlaring mumkin. Mana akalar. Shalxalari ham zo'r. Mana. Mana akalar, shalxalarni ham bir qator ko'rishlaring mumkin. Mana. Hop, bo'yi 1.20, 6 oydan o'tgan bo'g'oz 6 oylikka hisobini olaverasizlar. Narxiga akalar, bunimizni ham 26 million kami bor. Mana bu kecha ko'rgan mollarning yana aytib o'tib ketaveramiz. Bo'yi 1.20, 6 oylik bo'g'oz. Kecha ozgina kelisholmadik. Akalarimiz telefon qilishdi. Bo'yi 1.20, 6 oylik bo'g'oz akalar. Hop. Bunimizni ham narxi 26 million kamini qilib beramiz. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Aka ukalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kimga yoqsa bemalol aloqaga chiqinglar, narxini kelishtirib beramiz.